güzel ülkelerde. Sahnada o'zining eng go'zal san'atini o'zbek estradasini havola qilib kelgan insondir. Ular haqida hatto to'rlik ham bor. Siz qadamlaringizga hasratlar bo'lsin deb qolamiz. Nasib etsa, sizning hayotingizdagi bu xushxabar, boshlanayotgan qismatingizdagi go'zal ayyom hali ko'rasiz. Millionlab o'zbek yoshlarini, sizni tanigan muxlislaringizni, oilani mahallalarda so'ralgan chiroyli oqshom boshingizga birday mansur bo'ladi degan umidimiz. Azizlarim, bejiz so'zimizni avvalida qorong'u samoni ikki istalgan damlarda qarsaklar eshitilmayotgandek. Tasannom, elimizning ardoqli san'atkori, oramizdagi afsona, 9 respublika xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti Farrux Zokirov shaxsan eng go'zal tarona bilan sitorani qarshi oladilar. Marhamat. Yorumga kirim boshimga